Albatta bu ilim dindir. Shunday ekan, diningizni kimdan olayotganingizga e'tibor beringlar. Ilm shunchaki rivoyat qilinadigan hikoyalar va vaqt o'tkaziladigan majlislar emas. Ilm dinni bilish yo'li, dinni tanish yo'li. Agar o'rganilayotgan ilm dinni tanish uchun yo'l bo'lmasa va shariat taqozo qilgandek bo'lmasa, demak u ilm emas. Modomiki ilm din ekan, dinni zoyi bo'lmasligi uchun ishonchli kimsalardan uni o'rganish lozim. Bugun esa buni ko'rmaymiz. Ayrim insonlar ularga fatvo aytayotgan kimsalar haqida so'ramaydilar. Albatta insonlarga fatvoni har kim aytaveradi. Natijada din zoyi bo'ladi, insonlarning diyonati zoyi bo'ladi va insonlar holati dini qashshoq bo'lib qoladi. Ayrim insonlar, ba'zi kishilar soqollarini uzundan uzun qilib qo'yib oladilar. So'ngra o'zlari dini jihatdan kim ekanligini, ilmiy salohiyati qanchalik darajada ekanligini bilmaydigan kimsalarni fatvolarini eshitadilar. Yoki internetda o'qidilar. Mana shu holatda 40 yil, balki undan ham ko'proq holatda qolib ketadilar. Soqollarini esa uzaytirib, qo'llari bilan o'ynab yuradilar. Bu bugungi kundagi ochiq-oydin ish. Uning sababi esa quyidagi buyuk va sharif so'zni bilmaslikdandir. Ya'ni albatta bu din ilmdir. Shunday ekan, uni kimdan olayotganingizga e'tibor beringlar degan. Fatvo aytuvchi ilm bilan tanilgan bo'lishi lozim va ilm ahllari ham uni fatvo aytishga loyiq deb guvohlik berishlari shart. Noloyiq, hech narsani bilmaydigan noloyiq har qanday kimsadan ilm olinsa, unda din zoyi bo'ladi va insonlarning diyonati qashshoqlashib qoladi.